Muqaddas vatan Sharqiy Turkiston tuproqlarida milyonlagan shahidlarimiz qon to'kib, ikki qitimliq jumhuriyatimizni butun dunyoga jakarlagan shonli kun va biz 85 yildan buyon bu qutlug' kunni so'yinish, faxrlanish, ozoblanish va hijolat ilkida xotirlab kelayotgan bir kun. 1933 yili 12 noyabr Qashqarning Ko'nchi mahallasi oldidagi maydonda 1944 yili Güzel Eli vodisida bizning oy yulduzliq ko'k bayrog'imiz ko'k osmon bilan giralashgan ikki qitimliq jumhuriyatimizning qurilganligini dunyo anglagan İstiqlal marşimiz pelaki yetken bir gün. Tolumu əfsus, her yılı muşu günde milli qimmat tuyg'umizni aşırıp, iftixar emimizni küçeytidigan bu istiqlal marşimizni hasrat, ökünüş, pushaymon ilkida aytib kelayotmoqdamiz. Bugün Amsterdamning Dam maydonida Sharqiy Turkiston tarihi aks ettirilgan lozunkalar rətlik tizildi. Lozunkalarga ikki qitimliq jumhuriyatimizga oid tarixiy manbalar va bu yo'lda issiq qonlarini, jonlarini bergan ulug'larimizning suratlari, jonijon vatanimizning xaritalari, muqaddas bayrog'imiz, davlat girbimiz, hatta ayni vaqtda ishlatgan zoyum, marka, pul, tangilarimizning suratlarigacha tafsiliy tartib bo'yicha rətlik bostirilgan bo'lib, bir mukammal bo'lgan tarixning jonliq paketi ziyoratchilarning ko'z oldida monumen deb turadi. Lozunkalarga yana bugun üstü ochiq turmaga aylangan Sharqiy Turkistondagi lagerlarning shahid qilingan va
solanğan alim ölümalarımızның, ziyalilerimizning ata-ana, ağaç-sığıl, aka-inilerimizning suratları, dünya matbuatlarga besilgan Uyghur vaziyetiga oid xabarlar va sonliq ma'lumot suratlari, tashviqot varaqlari radlik besilgan bo'lib, Xitoy hokimiyatining Sharqiy Turkistondagi irqiy qirg'inchiligi, madaniyat qirg'inchiligini dalillab, Uyg'urlarning navbatdagi jiddiy vaziyati, vatan davosining ta'xirsizligini har bir Uyg'urga ta'kidlab turadi. Dam meydaniga tizilgan bu lozunkalardan başqa maxsus bastırılgan təşviq vərəqləri, tikilgan çidirlarga tizilgan hər xil pişiruqlar, Uyghur medeniyet sanatimizning namoyandasi bo'lgan atlas, doppa qatorliq san'at buyumlardan tortib, an'anaviy kiyimlarimizni kiyishib, dutor, tanbur, doplarimiz bilan Uyg'ur san'atimizni namoyon qilayotgan sozandilarimizgacha bu da'voning haq da'vo, bir butun zaminning da'vosi ekanligini ko'rgichlarga ayon qilib turadi. Yenimden seyemen her vatan seni anam neyme. Yenimden seyemen her vatan seni anam neyme. Senin koynunda çok buldum, senin ilkinde yelkende, senin ilkinde yelkende. Senin koynunda çok buldum, senin ilkinde yelkende, senin ilkinde yelkende. Salam başımda çok buldum, anamdan çağrı müfrende, anamdan çağrı müfrende. Salam başımda çok buldum, anamdan çağrı müfrende, anamdan çağrı müfrende. Vatan senin ulu qarzın, aman zimmem güyüklerini. Vatan senin ulu qarzın, aman zimmem güyüklerini. Şuna bizge şerefliktir, senin yolunda ölmegini. Vatan seni ana deymen, şuna nakşam dikileymen, aman nakşam dikileymen. Xudayim doyur sabırcın, seni gülmek oraymen, seni gülmek oraymen. Xudayim doyur sabırcın, seni gülmek
bütün dünyadaki Uygurlar mustamliki ostidagi ona vatani Sharqiy Turkistonni hasrat va umid ichida yod etadi. Noyabrning sovuq shamili Gollandiya va atrofdagi qo'shni davlatlarda yashayotgan Sharqiy Turkiston xalqining bu kunda bir yerda jam bo'lib xotirlash qizg'inligini sovutamadi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Biz bugun Amsterdam Dam maydoniga yig'ilib 1930 ve 1944 11-12 kuni Sharq Turkistonda qurilgan Sharq Turkiston Cumhuriyet Günü'ne xatirlash faoliyati olib boryapmiz. Hammalarning Cumhuriyet Günü mübarek olsun. Bugün biz Amsterdam Dam maydonida Sharq Turkiston xalqining yaqin zaman tarixida ikki qatim, ya'ni 1933 yil ise 11-12 kuni Qashqarda ve 1944 yil ise 11-12 kuni G'uljida qurilgan Sharq Turkiston Cumhuriyetimizni xatirlash orqali dunyoga Sharq Turkistonliklarning jumladan Uyg'ur millatining hurligini orzu qildigan o'z-o'zini boshqa ixtiyoriga yuksak demokratik ongiga millat ekanligini namoyon qilgan va Sharq Turkiston xalqining mustaqillik irodasini dunyoga jakarlagan kunni eslayotimiz. Minglagan shahidlarimizning qonlari bedeli qurilgan bu muqaddas ikki cumhuriyetimiz yillardan buyon xalqimiz tarafidan bir angishlar ustida qadrlanib kelmoqda va chet ellarda har yili 11-12 kuni har xil shaklda Cumhuriyet Günümüz xotirlanib kelmoqda. Chunki bu ikki cumhuriyetimiz vatanimiz Sharq Turkistonning milliy mustaqillik simvoli. Shundaqla biz ikki cumhuriyetimiz qoldirib ketgan qimmatli tajriba saboqlar va jangovar milliy ruh hozir biz davom qildirib kelayotgan Sharq Turkiston mustaqilligining qabulnomasi va xalqimizning ruhi uzg'undan iborat. Bu ikki cumhuriyetimizni har zaman yotib turish va uning g'oyibona ruhiga varislik qilish har bir Sharq Turkistonlikning milliy va vijdoniy burchidir. Yaqin zaman tariximizni qurgan bu ikki Sharq Turkiston cumhuriyetlarimiz Sovet ittifoqining qo'l tiqishi va biyos arilishi bilan yo'q qilinib, vatanimiz Sharq Turkiston oxiri 1949 yil 10-oyning 20 kuni Xitoy kommunist hukumatining mustamlikasiga tushib qoldi. Xitoy hukumati Xitoy millatining bizdan bo'lmaganlarning niyat yomon degan mafkurasi bo'yicha Sharq Turkiston xalqini eritib yo'qotish uchun Sharq Turkiston xalqiga 70 yillab kuchab osmosiya siyosatini yurgizgan bo'lsa-mu, ammo qaysar Sharq Turkiston xalqi jumladan Uyg'ur xalqi buningga tuz pishmaganlikdan razil niyatiga yetolmagan. Xitoy kommunist hukumati yovuz niyatini biroqla oshkorlab, bugungi kun kelganda Sharq Turkistonda dunyo tarixida Hitlerdan keyin maydon kelib boqmagan natsiz jazo lagerini qurib, necha million Sharq Turkistonlikni jazo lagerida qiynab o'ldirmoqda. Organlarini o'g'irlab sotmoqda. Jumladan Sharq Turkiston xalqini millatidan, madaniyatidan, e'tiqodidan, hatto turmush usulidan voz kechib, Xitoy bo'lib yashashga majburlamoqda. Xitoy kommunist hukumati Sharq Turkiston xalqiga qarata qirg'inchilik qilib bormoqda. Biz Sharq Turkistonliklar Xitoylarni sajidin sepilib so'qib, bikin holatda yashashga majbur qilgan qahramon millatning avlodlari. Biz tarixda Xitoylarga bosh egmagan, o'zimizning erkin, mustaqil davlatni qurib yashab ketgan Uyg'urlarning avlodlari. Afsus, tarix bugungi kun kelganda biz Sharq Turkistonliklar Xitoyning tarix intiqom olishiga duch keldik. Biz bu qatlamdan qutulib, yalla o'zimizning mustaqilligimizni asliga keltirish uchun davomli kurash qilamiz. Amini bir kuni o'zimizning mustaqil davlatni qurib chiqa olamiz. Bu bizning jasoratimizga, fidokorligimizga, izchil tirishchanligimizga bog'liq. Chunki bizning tomirimiz eqayotgan qon, shonliq tarix yaratgan ajdodlarimizning qini. Ruhimizga ajdodlarimizning hech nimadan qo'rqmas, tiz bukmas, haqqoniyatchi ruhi singan ruh. Yasson Sharq Turkistonliklar mustaqil Sharq Turkiston mustaqilligi hammanglarning diqqat bilan rahmat. Hammanglarga Cumhuriyet Günü mübarek olsun. This is the day that an independent East Turkestan was established in Kashgar and G'uljia on the 12th of November in 1933 and 1944 respectively. This is the day that the Uyghurs demonstrate that their determination for independence. This is the day that the Uyghur nation shows its desire for democracy, for freedom.
It's one of those days that thousands of people have sacrificed themselves for an independent East Turkestan. So, this day we are commemorating our ancestors and honoring them. Because this is one of those symbolic days that the Uyghurs use, and it's one of those days that's a setting spiritual pillar of our existence. So it's every Uyghur's obligation to remember and succeed the great spirits of our ancestors. Great sacrifices were made and thousands of lives were lost for the independence of East Turkestan republics. But without support of other nations and the direct interference of the Communist Soviet Union, East Turkestan was invaded, annexed and colonized on 20th of October 1949. From that time forward, the Chinese rulers have applied various ways of assimilation policies in their occupation. But they have failed in front of the indomitable spirit of the Uyghur nation. However, with the depth of despair, the Chinese government showed their true evil face and built up concentration camps, and in order to exterminate the whole of the Uyghurs. Now, millions of Uyghurs are detained, humiliated, tortured, murdered, and forced to deny their beliefs, cultures, and destroy their own Uyghur identity. In conclusion, there is an open genocide going on. The Uyghurs are being targeted, but we are the great descendants of a great nation that forced China back in the day to build the Great Wall. We are the descendants of a great nation that was never enslaved. We are the descendants from a nation that lived happily, freely, and independently. But we are now facing an unprecedented kind of genocide, a modern kind of genocide, and we are the target of the hideous crimes of the Chinese Communist Party. But, as you can see, we are resolute. We fight for our independence, but still dependent on our consistent sacrifice and our endeavors. But we are confident in regaining our independence because we are the descendants of one of the greatest, bravest, most righteous, and most just democratic nations. Long live the East Turkestan independence. Thanks everyone for their attention. Assalamu alaikum. Hürmetli qandaslar, otandaşlar. Bugün 1933-1944 2 ret algan egemenlik mustaqilda jamhuriyet günüdür qutlug bolsun degim keledi. Ekінші, bizde 4-5 milyon Kazak, Uyghur, Özbek, bütün ultlarını tömege qamagan bolsa da, bizning hörlükке, azatlıkka, mustaqillikka degan ruhimizni hech qachon sindirgan jo'q. Biz qachanda Kazak bo'lib, Uyg'ur bo'lib, O'zbek bo'lib, barimiz birigib, bir jaqadan bas, bir jandan qo'l chiqargan kezde, Xitoy hech qachon bizni bo'ysundira olmaydi. 3-ret egemenlikka qo'l жеткізу uchun biz har qachon birgamiz. Alg'a Sharq Turkiston, alg'a Shigiz Turkiston, yashasin Shigiz Turkiston. We are here today celebrating our East Turkestan's National Day, and today there are 3 million Uyghurs in concentration camps detained by China. Never again is happening again. We are fighting for our freedom and trying to rescue our brothers and sisters from concentration camp. And we are fighting for our freedom and independent East Turkestan. Bu münasebet bilan Dünya Uyghur Birliği'nin reisi Dolqun İsa hakimimizni belishkiz gap qilish taklif qilaman. Rahmet. Esselamu aleyküm aziz vatandaşlar, Şarkı Türkistanlık aziz qarindoshlarimiz. Bugün bana inimiz Abdurrahimning başçılığında Gollandiyadagi Şarkı Türkistanlık qarindoshlarimiz bugün 33 ve 44 kurulgan Şarkı Türkistan Cumhuriyet bayramımızını hatırlaş ve bu Cumhuriyet günümüzde Şarkı Türkistan davasını muşu Gollandiya'nın merkezinde dünyanın siyasi paytaxtlarından biri olan muşu meydanda ve avazımızı anlatış için bir güzel bir programı uğurlaştırıptı. Sanatkarlarımızı teklif kıptı. Özümüzün milli medeniyetlerimizni, taamlarımız bir yerde körgezme kılınıp oturdu. Demek çıkmadı. Demek bugün biz bir yerde Cumhuriyet günümüz, milli müstakillik
günümüzde Şarkı Türkistan davasını, Uygur davasını dünyaya, Gollandiya halkıga bir anlatış fürsati boldu. Bir yerde haqqaysınlar bilen birli bolğanlığımız üçün, bu murasimda sizler bilen birli bolğanlığımız üçün üzemden ayti baxtlik, baxtiyara his qilaman. Demek muşu ruh buladigan bolsa, bizdeki muşu cesaret buladigan bolsa, biz çokum 3. bir cumhuriyetimizni yakın kelgüsüde aziz vatanimizni kutlaymiz. Vatanimizde muşu bayraklarımızı, vatanimizde cavlan koğuzumuz. Bunun nispeten işençimiz her zaman tam. Bu aval biz çetelde yaşavatkan vatandaşlar bunu süptümüz ile bu bayrağımızı, bu devletimizni, bu cumhuriyetimizni aval kalbimizde, ailemizde, anındakin çetelde yaşavatkan her bir Şarkı Türkistanlık yaşavatkan cemaatinin içinde yaşışımız, kuruşumuz gerek. Muşu ruh bizde bolsa diyenlikdek muşu bayrakını biz vatanda, asmanlarda bir gün cavlan koğuzumuz. Şununla muşu ruhni tutuşumuz ve şunun bilen birge her bir Şarkı Türkistanlık muşu Abdirim inimizdeki boğan cesaretini gösterip özünün bir kişilik milli mecburiyetini, dini mecburiyetini ve milli mecburiyetini, vicdani mecburiyetini orulaş zamanı bir kanç yıldan bu yan, 2 yılga yakın vaktin bu yan inimiz muşu meydanda men bunun bir kanç ay ilgiri kilip, bir ziyaret kılıp, görüşüp, kollaşlarımızı bildirip ketken. Hamay, tamay, kış demey, yaz demey, yağmur demey, kar demey. Hiç kandak bir ökünüş veya ki bulmasa başka bir dertlerde bulunmay. Özünün bir milli mecburiyetini bir 2 yıldan bu yan davamlaştırıp kiyotudu. Nurgulluğun halkara matbuatlarda teşvik kılındı, çıktı. Nurgulluğun sosyal medyalarda minlerce, 10 binlerce insanlar hitap kılış fırsatına erişti. Demek davanı eğer şu yürek bulunduğun bolsa, şu irade bulunduğun bolsa bir adamı minliğen insan kılanmagan işini kılalaydıkken onun tipik misalini muşinimiz muşu meydanda bir kanç yıldan bugün yarattı. Sana mübarek olsun. Bütün Gollandiyadaki vatandaşlarımızın mübarek olsun. Aslında bugün Gollandiyada 3000'e yakın kardeşimiz var. Hemimiz gelip muşu meydanını kök bayraklarımızdan toldurgan bolsak, tekimi köp insanların dikkatini çekken bulattık. Bunun deyin keyin bolsumu kardeşlerimiz muşundak milli kültürümüzde, milli cumhuriyetlerimizde, milli bayramlarımızda muşundak ammi sorunlarda fırsatlarını koldan vermey davayımızı anlatışımız gerek. Bugün bana bu yerde yalnız Cumhuriyet bayramımızını hatırlaş için milli medeniyetimizni teşvik kılış bilen bir kanmay aşağıda bana nurgulluğun lozungla tayarlanıptı. Ceza lagerlerinin canlılık süratleri körgezme kılınatıdı. 33-44 Cumhuriyetlerimizin tarihçileri tayarlanıptı. Resim körgezme kılınatıptı. Küçük bir bedel bilen bulduğun iş emez. Şununla hemimizde muşu ruh olsun. Hemimizin Cumhuriyet günüge tekrar mübarek olsun. Bunun dinkin hemimiz bu davanı muşu bayrakını aldı bilen ailemizde, özümüzden kalbimizde lepiltildiğin ruhni özümüzden ailesinden başlaylı. Tekrar bir yerde hemmenlağa salam ve hürmetlerimni bildirmen. Rahmet. Rahmet. Selamun Aleyküm hürmetli cemaat. Bugünkü günümüz tolumu mühim bir gün. Bulaklı Şarkı Türkistanlık için hem hoşallık hem kaygırgan, g'amga to'lgan bir gün. Hoşallığımız olsa muşu bayrağımız 86 yıl ilgiri vatanimizga tiklangan öz ziminidan lapildigan bir hoşallık. Ama kaygı bo'ladigan bo'lsa, afsuski bu cumhuriyetimiz düşmanning hil-mikirleri sebebinden uzun ömür ko'rmay düşmanninki vatanimizning düşman mustamlikasiga aylangan bir vaqtlar. Biz yanıla qarindoshlar muşu bayrakni vatanda tiklash uchun milyonlab insonlar o'zining issiq jonlarini qurbon qilib tiklagan edi. Şu ecdatlarımız bergen qurbonlikni hozirgi zamonda yashayotgan Uyg'urlarmi, Sharqiy Turkistonlikmi qurbonlikni bera olsa, yanıla mush bayroq vatanimizga albatta tiklanadi. Unda bo'lgankan masala o'zimizda. Biz boshqalardan yordam kutishdan ilgari o'zimiz mushu bayrog'imizning, o'zimizning vatanning mustaqilligi uchun nima ish qildim,
neymiş kılalayman degan savolni o'zimizdan so'raylik qarindoshlar. Bugungi kunni faqat eslab, xotirlab o'tib ketadigan bir kun emas. Eslash, xotirlashdan keyin bir amaliy harakat vujudga chiqadigan bir kun. Bugungi kun cho'qim har bir Sharq Turkistonlikning keyin to'xtamay harakat qilishiga sabab bo'ladigan bir muhim kun. Ham shu munosabat bilan bugungi mushu kunda issiq jonlarini qurbon qilgan liderlarimiz, shahidlarimiz, ajdodlarimiz hammaylanga Alloh taborak va taolodan rahmat va mag'firat tilash bilan so'zimni oxirlashtiraman. Hammalarga ko'p rahmat. Alloh taborak va taolo hammaga qodirdir. İnşallah bir gün mushu bayramimizni o'zimizniki vatanida qutlashga nasib qilgan. Amin. Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum aziz qarindoshlar. Aldı bilan bizniki tarixda qurilgan ikki jumhuriyatimizniki xorij kuni bilan ammolarni tabriklayman. Endi hammamizga ayon bo'lgandek biz tarixda nurg'un sayfilarni ochgan bo'lsakmi, ammo afsus hozir Xitoyningki eg'ir zulmida zulm aslida xalqimiz nayeti jafoliq besim ostida yashayotdi. Ammo dunyo taqchiyamni shukronlatdi. İnşallah bir kuni biz o'zimiz o'z mustaqilligimizni qo'lga olishimizga, ya'ni o'zimiz harakat qilib shu kunlarni nasib qilishga Allohdan tilaymiz. Assalomu alaykum jamoat. Men Sharq Turkiston yoshlar qurultayidan Elchi Aslan bo'laman. Hammanglarga Sharq Turkiston yoshlar qurultayidan o'tib salom. Ham yangidan qurilgan tashkilotimizning nomidan Abdurrahim Qeydinishimizde tabriklayman. Allah razı olsun. Jillarcha biz o'z ko'zimizdan ko'ryapmiz. Nurg'un kuchni chiqaryapti. Ba'zi insonlar men damini olay o'ynab kelaydigan vaqtni bu qeydinishimiz sirab qilmay, vatan millat uchun bir şeyde yamg'u mayli avaqni qanday bo'lishi qarmay, bu şeyde millatimizning dardini anlatyapti. Allah razı olsun. Bundan kimmi? Mush qeydinishimizdagi davomliq Albatta Abdurrahim Qeydinishimizlar emas, qolgan har bir Sharq Turkistonlik deydigan qeydindoshlarimiz qilaydigan bir harakat. Shuningga gapni uzatmay, miyadimi kelgan boshqa tashkilotning rahbarlari borki, mana shundoq mayli biz qaysi tashkilotdan bo'laylik, qaysi yo'ldan bo'laylik, hammamizning niyati bir. Hammamizning nishonimiz Sharq Turkiston ozod qilish. Mushu kunni, Cumhuriyet günümüzü inşallah bir kuni ishimiz işençimiz kamil, yüz işimiz bir günü, o gün az kaldı da böyleyme. Muşu Cumhuriyet bayramımızda özümüzdeki Ürümçi, Kaşka, Xotan, Golca, Karmay, özümüzün vatında öküzüsünü nisqısın inşallah. Rahmet ammanlığa inşallah qeynişimizdeki tinin salamet bulsun, ailesiga hatırcanlık dileyme. Yani bütün teşkilatımız namımızdan köpten kör rahmet. Allah razı olsun. Şundaq 85 yıllık bu hasretimiz, bu peygamimiz bir gün mü pesligini yok. Her yılı bir gözümüz yaş, bir gözümüz kan, bütün vücudumuzda kısas otuda puçulanganca bu gününü hatırlayınız. Sevginimiz ve bu gününü kütümüz. Çünkü
bu vatan bizning. Bugungi bu güzel yig'ilishning tayyorlik xizmatlari bir kunda bitmadi albatta. 16 ay burun bu maydonga yolg'iz qadam tashlab toki bugungacha yolg'iz kishilik namoyishini davomlashtirib kelayotgan izchillikning ulgisi Abdurahim G'ani apandining inchki planlashi, bir necha oy jiddiy tayyorlik qilishi va yiroq yaqindagi fidokor yigit qizlarimizning qo'llab-quvvatlashi bilan bugungi bu manzara ro'yobga chiqdi. Bugun biz bu Amsterdam Dam maydonida yaqin zaman tariximizda qurilgan ikki jumhuriyat, yani 1930-yil 11-13-kuni Qashqarda qurilgan Sharq Turkiston Islom Jumhuriyati bilan 1944-yil 11-13-kuni G'uljida qurilgan Sharq Turkiston Jumhuriyatini xotirlash kuni o'tkazyapmiz. Asla seshanba kuni 12-da o'tkazsak bo'lgan, o kun hafta bo'lib qolganligi uchun bu yerda vaqtimiz jiqqaran vaqt chiqmaydi ekan. Shunga 16-da kechikib bo'lsa-mu bu kunni xotirladik. Bu kun bizning chet eldagi Sharq Turkiston milliy da'vosiniki qibulnomasi, shundaqla bizni ro'y jihatdan uzuqlantirib kelayotgan, ma'niyatimiz kuch qo'shgan, bizni faxrlantirgan, ilhomlantirgan, g'ururlantirgan bir kun. Shundaqla biz o'zimizniki mustaqil bir davlatimizning borlig'ini chet elliklarga, dunyoning har qaysi yerlaridan Amsterdam kelgan sayohatchilarga anglatish uchun bu faoliyatni bu yerda o'rnashtirdim. Bunun o'rnashtirgan yana bo'lgan tufki sabab nima deganda, men bu yerda 16 oy bo'ldi Amsterdam Dam maydonida izchil namoyish qilish jarayonida nurg'un chet elliklarniki har xil tabriklash faoliyatlariga, har xil nimalarni o'z ko'zim bilan ko'rdim. Yaqinda bir necha oyning oldida bir ikki davlatniki o'zligi mustamlik tarixini anglatish bilan tang o'zligi qurilgan davlatniki xotir kunni eslatdi. Shunda bir xotirlash faoliyat olib qoldi. Shunda nurg'un chet elliklar sayohatchilar ko'rdi. Bundan ta'sirlanib menmi bu qatimliqi Sharq Turkiston Jumhuriyat kunida Amsterdam Dam maydonida olib bo'lsam bo'g'idek deb bu plan shundan kelib qoldi. Ya'ni bu Turkiya. Shundan yo'g'i men bu faoliyatni o'ylashtirdim. Ko'rganda Kroatiya mana birinchi hem ikkinchi jumhuriyatimizning tarixiga oid bütün resimler bilan jumhuriyatning qurg'uch yillaridan resimlarni qo'yish orqali bir mukammal bir davlatimizning simvolini bu tarafga tizdim. Undan boshqa Kroatiyadagi Uyg'urlar tarixi, Valla tarixidan tortib hozir eng oxirgi jumhuriyat bo'lgan bütün tarixni qisqa shakllarda tushuntirish orqali, ya'ni Uyg'urlarniki bir tarixdan buyon qul bo'lmay mustaqil yashab kelayotgan bir davlat simvolini haqqa bu xil shaklda anglatdim. Ana atraf qo'ygan lozunkalarimizniki ko'pinchisi Xitoy tajovuzchilarininki Sharq Turkiston elib berayotgan qirg'inchiliklarga oid rasmlarni hammasini tur-turlari bo'yicha, masalan ayollarnikini ayrim, bolalarnikini ayrim, o'rgatganliklarni ayrim, Hitlerning qurgan jazo lagerlarini, Xitoy tajovuzchilarining qurgan jazo lagerini selishtirib shaklda qilish orqali yerliklarga anglatishda buni dunyoning danglik axborot vositalari e'lon qilingan gazetlarni yonigan quyosh orqali bu xil shakllarda anglitib kelyapman bu narsalarni. Abdurahim G'ani, sizning da'vo yo'limizdagi jangovarligingiz, tirishchanligingiz, amaliy harakatingiz va tiz bukmas irodangiz bizning vujudimizda bir surayotgan mas'uliyatsizlik, bo'shanlik, irodasizlik urug'larini elib tashladi. Samimiyat bag'chingizga tikkan gullarimiz rang-rang chechak ichib bizni izchillikning xushpuruqidan huzurlantirdi. Shundaq siz minnatsiz xolis harakatingiz orqali bizni ta'sirlantirdingiz va bizga ilhom bo'ldingiz. Rezil tajovuzchi Xitoy hokimiyatining qonliq tapini ostida zulm sitam chekayotgan mazlum xalqimiz, jahannamga aylangan aziz vatanimiz, bu qisosni elishimiz, mustaqilligimizni qo'lga elishimiz uchun bizdan bir daqiqami umidini uzguni yo'q. Vatan muqaddasdir. Şu muqaddas zimin uchun kerak bo'lsa jonni qurbon qilish
her bir tuprak egisinin mukaddes burçudur. Şarkı Türkistan'dan ibaret bir ziminin dünya haritasındaki orni, meyli tacavuzcu Xitay hakimiyetinin o ziminni kandak atışıdan kat'i nazar bu ziminni mundaqlı yutup algılı bolmaydiganligini 85 yıldan beri ispatlap keldi. Muhaciratda yaşayotgan her bir Uyghur xuddi Abdurahim G'anidek izchillik bilan mustaqillik davoyimizda to'xtamay kurash qiladigan, ishonimizki kelgusi mangulik Cumhuriyet bayramimizda ay yulduzlik ko'k bayroqlarimizni vatan osmonida javlon qildirishga cho'qim muvaffaq bo'lamiz.